بسم الله الرحمن الرحيم. إن ضاقت الدنيا ارتحلنا عاليا لسنا الذين على الحياة نضام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، قال الله عز وجل في كتابه: ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. فاتحة سورة حقدا الله تعالى قرآن دائت ذلك در حقيقة بس سزجة سبع المثانين بيردك. سبع المثاني بو فاتحة سورة والقرآن العظيم وبيك قرآن بيردك ديدم. Fatiha surasini Sab'ul Masani deb nomlanganligining sababi 7 oyatdan iborat. Masani degani bo'lsa takrorlanadigan degani. Ya'ni 7 ta oyat har namozda takrorlanadi. Va bu masani shunchaki takror emas, hamdu sano. Masani ya'ni sanodan olingan. 7 ta oyat Alloh taologa hamd sano bo'lgan oyat. Bu har namozda takrorlanadi. Shuning evaziga Alloh subhanahu va taolo rasulidan talab qildi: "Endi biz bularga dunyo matohi qilib berib qo'ygan narsalarga ko'zingizni tikmang", dedi. Demak, biz o'rganayotgan bu sura aslida shunaqangi bir buyuk suraki, butun dunyoga bir pallaga qo'yilsa, bu sura bir pallaga qo'yilsa, sizga mana shu Fotiha surasi berilgan bo'lsa, shu Fotiha surasini tanlang, boshqa narsaga ko'zingizni tikib o'tirmang, deyapti. Shuning uchun ham Fotiha surasini sahih hadisda kelgan Alhamdulillahi robbil alamin ummul Qur'an ummul kitob Sab'ul Masani wal Qur'anul Azim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin surasi Ummul Kitab. Ummul Kitab, biz oldin aytganimizdek, kitobning hamma ma'nolari shu suraga qaytadi. Butun Qur'onning ma'nolarini shu suradan tadabbur bilan inson topsa bo'ladi. Shuning uchun Ibn Qayyim rahimahullohning Madarijus Salikin kitobi boshidan oxiriga qadar 2 mujalladlik kitob Fotiha surasini tafsiri. Aslida bu surani tafsiriga kirishgan inson Qur'on tafsiriga kirishdi degani. Shuning uchun Alloh taolo bu surani berganligini minnat qilib gapirdi rasuliga. Abu Sa'id al-Mu'alla yoki Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhumlardan kelgan rivoyatda ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam لَأُعَلِّمَنَّكَ أَعْضَمَ سُورَةٍ فِي الْقُرْآنِ degan. Qur'onda eng büyük bir surani senga ta'lim beraman deb Fotiha surasini ta'lim berganlar. Shuning uchun bu kitobni ya'ni hamma ma'nolarini o'z ichiga olgan jamlagan sura deyilyapti. Shu suraning tafsiriga kirishdik. Ba'zi maxfiy nuqtalargagina to'xtalamiz dedik. O'tgan dars yarimida to'xtab qolgandi. Bugungi dars ham mana shu suraning ba'zi ma'nolari haqida. O'tgan darsda isti'oza, uning hikmati, ma'nolari, bismillah va uning hikmati ma'nolarini gapirdik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning so'zlarini aytdik: "Kullu amrin la yubda'u bismillah, la yubda'u bismillah fa huwa abtar." Har qanday ishlarki agar Allohning ismi bilan boshlanmasa, nihoyasi
kırkılgen işler dediler. Yani barakatı yok işler dediler. Nega? Atrof muhitte bir misalge karelik, insan şuna kengi bir aciz mahluk ki birer işke kirişken de vücudda kalmasligini biledi. Şunda etikadı yok bugün bir davduragan adam, kuzuge kurungen nersen yardımge çakırad. Çünkü üçün yaş bala hem atasını yardımge çakırad. Yoki onasini yordamga chaqiradi, yoki akasini yordamga chaqiradi. Inson ojiz. Qanday ishga kirishsa, o'zini qudrati yetmaydi, epla olmaydi. Iloji yo'q, kimdandir yordam so'raydi. Faqat ana shu yosh bolaga o'xshab ko'ringan insondan yordam so'ramaydi mu'min inson. Yoki ba'zilarni qarasangiz, biror ishga kirishgan zahoti yordam so'raganda o'zini qo'lidan kelmasligini his qilsa, meni qo'limmas, palonchani qo'li deb boshlaydi. Nega? Chunki inson shunday ojizki, o'zini qudratiga o'zi ishonmaydi. Shu ish o'zining qo'lidan kelishligiga o'zi kafolat bermaydi. Shuning uchun iloji yo'q, bir kishini yo ismini zikr qiladi, yoki shaxsiga murojaat qilib, o'sha bilan shu ishni boshlaydi. Hamma o'zini buyuk sanagani bilan, kimdir pirini, kimdir ustozini, kimdir büyük sanagan bir shaxsiyatini ana shu o'rtaga qo'yib so'raydi. Bu narsa hattoki Makkaning mushriklarida ham bor edi. Ana shu Allohning rububiyati deganiki insonni muhtoj qilib qo'ygan. Xohlasin, xohlamasin muhtoj. Tovan va kurhan. Xohlab, xohlamasin Allohga muhtoj qilib qo'ygan. Mushrikman degani ham muhtoj. Makkaning mushriklari Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan sulh tuzayotganda Rasulullah Bismillahirrahmanirrahim deb yozaman desalar, ular bu Rahmanirrahimni biz tanimaymiz. Nima deb yozish kerak desa, Bismikallohumma deb yozasan. Ha, xo'p, Bismikallohumma deb yozamiz. Bismikallohumma deb yozildi. Hattoki mushriklar ham nimadir yordamga muhtoj mana. Bismikallohumma deb yozgan. Lekin qachon agar mahluqa qarshi bir mahluq bilan yordam so'rasa, bu ishni haqiqatdan nihoyasi aniq. Shuning uchun Alloh mu'minlarga bir narsani o'rgatganki, kuchlaring yetmaydi, to'g'ri, lekin mahluqqa mahluq bilan yordam so'ramaydi. Mahluqqa xoliq bilan yordam so'raladi. Bismillah degani Allohning ismi bilan yordam so'rayman degani. Ya'ni har qanaqa hayotda duch kelayotgan muammoingizda bismillah bilan boshlash. Nega shu ish barakotli bo'ladi? Chunki siz mahluqqa xoliq bilan qarshi chiqasiz. Bu xoliqni ismi kelganda dosh berib turadigan mahluq yo'q endi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlardek, la yasqulu ma'a ismillahi shay. Allohning ismi bilan hech narsa og'ir kelmaydi. Agar boshlayotgan ishda mahluqni ismini o'rtaga qo'ysa, bu mahluqdan da kuchlisi chiqaveradi. Bu ish nihoyasiz shuning uchun. İbn-i Teymiyyar rahimehullah aytganlardek, Ma la yakunu billah lan yakun. Allah bilen bulmagan iş hiç kaçan bulmaydı yani. Allah yordam bilen kılınmagan iş hiç kaçan bulmaydı. Vücudki kimiydi? Eğer vücudki kimiydi, okşap kurunsa hem vücudki kimiydi o? Ve ma la yakunu lillah la yanfa va lan yadum. Agar endi Alloh uchun bo'lmasa, foydalik bo'lmaydi. Bo'ladi to'g'ri, lekin foydalik bo'lmaydi va davomli bo'lmaydi. Har qanday qilinayotgan ish bo'lishi va foydali bo'lishi uchun Alloh nomi bilan va Alloh uchun bo'lish kerak. Shundagina bo'ladi va bo'lgandan keyin foydali bo'ladi. Alloh bilan bo'lmasa, bo'lmaydi ham. Lekin Alloh bilan yordami bilan talab qilinsa-da, lekin Alloh uchun bo'lmasa foydali bo'lmaydi. Ko'p sohalarda mana bu ma'noni kalimani chaqib ko'rishlik mumkin. Har qanaqa kirgan sohasidan inson ilmida ham, jihodda ham, har qanaqa ishda ham ikkita narsa bor bizda. Alloh bilan boshlash, Alloh nomi bilan va Alloh uchun qilish. Imom Malik Muvatta kitobi yozgan. Muvatta Malik hadis kitoblari ichida
6 hadis kitobni biriga hatto ba'zilar Imom Malikning muvattosini qo'yish kerak degan. Ya'ni o'z o'rnida mu'tabar kitob. Mashhur hadis kitobi Muvatto Malik deyiladi. U kishi shu kitobni yozishni boshlaganda ba'zi sheriklari aytadiki, "Nima qilasiz bu kitobni yozib?" Bu unaqa kitoblar ko'payib ketdi. Hamma joyda hadis kitob. Haqiqatan shunaqa. Imom Malik zamonlarida hadis ilmi rivojlangan. Qo'bol qilib aytganda, qo'ldan kelgan ham, qo'ldan kelmagan ham hamma muhaddis bo'lgan. Hamma kitob yozyapti. Hozirgi zamonda ham xuddi shunday bir ish boshlansa, hayga odamlar yoppasiga shunga hamma yopiriladi. Qo'ldan kelgan ham, qo'ldan kelmagan ham shuni boshlab yuboradi. Imom Malikka ham shunaqa deyishgan. Bu ko'payib ketdi bunaqa narsa. Nima qilasiz bu kitobni yozib? Boshqa narsa qilsak bo'lmaydimi deganda Imom Malik aytganlar ko'payaveradi. Makana lillahi yabqa. Lekin bu ko'paygan narsalar ichida Alloh uchun bo'lganigina qoladi. Sen ko'payganiga aldanma ularni. Millionlagan kitoblar yozilgan tarixdan. Hadis kitoblari yozilgan. Nega aynan 6 ta hadis kitobi qiyomatga qadar dinni asosi bo'lib qoldi? Masalan, millionlagan tafsir kitoblari yozilgan. Hatto Ibn Kasir rahimahullohdan da kuchli mufassirlar bo'lgan. Lekin nega Ibn Kasirning tafsir desa Ibn Kasir xayolga keladi? Chunki Alloh bilan va Alloh uchun bo'lgan. Mana bu Ibn Taymiyya rahimahulloh so'zlarining ma'nosiki, Alloh bilan bo'lgan narsa o'zi bo'ladi. Lekin Alloh bilan bo'lgandan keyin qolib manfaatli bo'lish uchun Alloh uchun bo'lish kerak. Imom Malik aytganlarki, men ko'pligiga qizig'im yo'q. Mana bu tafsir darslari ham xuddi shuningdek, masalan, hozir tafsir darsi yo'q emas. Hamma yerda bor. Boshqa darslari ham hamma yerda bor. Lekin agar Alloh uchun bo'lsa, yanfa va yadum. Manfaatli bo'ladi va doimiy bo'ladi. Xuddiki Imom Malikning muvattolari o'sha zamonda yozilgan shuncha kitob orasidan ajralib Muvatto Malik deb qiyomatga qadar qo'ygan. Demak, ana shu bismillahning ma'nosi va fazilati bo'ladi. Mana shu Rasulullohning so'zlarining ma'nosiki kullu amrin la yubda bismillah fa huwa abtar. Har qanday ish Allohning nomi bilan boshlanmasa, bu nihoyasi aniq bo'lgan ish bo'ladi. Endi gohida inson Allohning nomi bilan boshlashligiga harakat qiladi-yu, shayton unga shu tomondan keladi, bir posiq inson bo'lsa, sen kimsan u, Alloh kim? Sen kimsan u, bu aytilayotgan ishlar kim deydi. Mana bu narsa ham ko'p insonlarni yaxshi ishlardan to'sib qoladi. Bu narsa ko'pincha tavozuli insonlarda bo'ladi. Ya'ni tavozu bilan shayton insonni aldaydi. Hamma insonni aldanadigan nuqtasi bor. Bir insonning nafsiyatida mutakabbirlik tuyg'usi bo'lsa, shayton unga kelib tavozuli bilan uni aldayman demaydi hech qachon. U kibr bilan aldaydi, chunki o'zi shunga moyil bo'lib turibdi. Bir inson nafsida esa tavozu, kamtarinlik bor. Shayton kelib uni kibrga undamaydi. Uni tavozulikda tuban darajasiga olib tushishga harakat qiladi. Keyin bu inson o'zini shu darajada haqir sana oladiki, qarasangiz dunyoda hech ish qilmay o'tgan. Men bo'lmag'ir odamman o'zi deydi. Mana shu darajaga borib qoladi. Ko'p insonlarni, kamtari insonlarni mana shunaqa aldab qoladi. O'zi tilida ham aytadi, men bo'lmaydigan odamman o'zi deydi. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo bismillah deganda, Allohning ismi bilan boshlayman deganda bir sifatini keltirgan mana shu umidi uzilgan odamlarga xushxabar bo'lishligi uchun Ar-Rahman Allohning ismi bilan boshlayman deganda Rahman ismi bilan boshlaysiz. Shuni unutmang. Rahman ismiki o'zi aytganidek va rahmati wasi'at kulla shay. Mening rahmatim barcha narsani qamragan degan. Siz tashqariga chiqib qolmaysiz. Ya'ni yaroqsiz odam yo'q, hammaning o'zining o'rni bor. Qunut deyiladi u. Ya'ni bu umidsizlik, umidsizlikni oldini olish uchun men baribir bismillah desaman bo'lmaydi demasin inson. Rahman ismini Allohni tadabbur qilish kerak. Rahman hamma narsani qamrab turganda
bir insonga rahmatini bu darig tutmaydi hech qachon. Albatta agar endi inson mu'min bo'lsa. Ar-Rahman Ar-Rahim sifatini shuning uchun keltirgan. Toki inson umidsizlik doirasiga tushib qolib yaxshilikdan mahrum bo'lmasin. Yana bir qiziq nuqtaki bu bismillahirrohmanirrohimda rohmanirrohim boshlangandan keyin Fotiha surasida alhamdulillahi robbil alamin deb yana arrohmanirrohim deydi. İkinci marta yana rohmanirrohim keladi. Bu Alloh taoloning yuqoridagi so'zini yana tasdiqiki rohmati vasiat kulli shay. Rahmati hammani qamragan. Hattoki rohmanirrohim degandan keyin osiylik qilganni ham rahmati qamraydi. Shayton shu tomondan keladi. Ko'p insonlar savol beradi. Gohida haligi gunoh qilavergandan o'zi ham bezor bo'lib ketadi. Lekin uda qila olmaydi o'zini. Keyin qasam ichib yuboradi. Allohga qasam shu ishni qaytib qilmayman deydi. O'ylaydiki, shu qasam ichsam shu qaytib qilmayman deydi. Shuni qasam ichtirayotgan ham shayton aslida. Nega? Chunki qasam ichish kerakda, keyin qasamini buzib bir gunohkor bo'lish kerak. Gunoh qilib ikki gunohkor bo'lish kerak. Shaytonga mana shu kerak. Shuning uchun inson tavbani ham aslida ilmsiz qila olmaydi. Tavba qilish uchun ham ilm kerak. Tavba qilaman deb ham bu qosh qo'yaman deb ko'z chiqaradi. Keyin qaraysizki, qasamni ham buzdim endi, nima bo'ladi endi deydi. Ana shu kerak shaytonga. Biladi bu odam irodasiz. Baribir gunohini qiladi. Alloh subhanahu va taolo sizga gunoh qilmayman deb qasam ichib deb ahd olmagan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, "Laulam tuznibu la zahaballohu bikum va la jaa bi aqwamin yuznibun fayastaghfirun fayaghfiru lahum." Agar sizlar gunoh qilmaydigan odam bo'lganlaringda Alloh sizlarni yo'q qilar edi. Ajib. Insonlar o'ylaydiki, gunoh qiladigan odam bo'lsa yo'q qilish kerak emasmi? To'g'ri. Gunoh qiladiganlar ham yo'q qiladi, lekin gunohda mutamarrid bo'lganlarni yo'q qiladi. Haddan oshib ketganlarni. Lekin bir qoqiladigan, ikki qoqiladigan odamlar agar unaqa odam bo'lmaslik kerak bo'lganda Alloh unaqa insonni yo'qotardi, bir odamlarni olib kelardi. Ular gunoh qilardida Allohga istig'for aytardi. Mana shu kerak bizga. Qasam ichish emas, gunohdan keyin Allohga istig'for aytish kerak. Alloh keyin ularni kechiradi deydi. Shayton nima qiladi? Shunda insonga Allohning rahman rohimlik sifatini unuttiradi-da unga qasam ichtiradi. Ana shu umidsizlikni oldini olish uchun go'yoki siz gohida shijoatlanib ketasiz mana shunday gaplar bilan, rahman rohim bilan keyin bir ishga kirishasiz. Bir kun shu holatda davom etadi, 2 kun, 3 kun inson orqaga ketaveradi. Keyin yana qarasa bir hafta oldingi holatiga kelib qolgan. O'sha odam yana. Keyin yana umidsizligi boshlanadi, bo'lmas ekanman. Rahman rohim dedi ham bo'lmadim men. Lekin yana rahman rohim deydi. Unutmaslik kerak shuni. Bu bilan Allohning rahmati tugab qolmaydi, ya'ni. Imom Shofiyning shuning uchun mashhur qasidalari bor, u kishiga nisbat beriladi. Ilayka ilahal xalqi arfa'u rag'bati. Va in kuntu ya zal afwi wal manni mujrima. Tavhid ahlini istig'fori Allohga yalvorishi mana shunaqa bo'ladi. Ilayka arfa'u zullati. Aytayaptiki, ey ilohim, men osiyligim, xorligimni senga shikoyat qilaman. Sen in'omlik va sahi zotsan, men mujrim bo'lsam ham, ya'ni shunday bir gunohkor, osiy, pastkash bo'lsam ham, yo'q, baribir senga murojaat qilaman. Xuddiki bu qul qulga o'xshatishadi, shuning uchun buni bir ahli suluk ulamolari qul agar hojasiga osiylik qilsa-da qochsa nima bo'ladi? Qochgan sari haligining jazosi oshadi. Topsam o'ldiraman deydi. Lekin agar qul hojasini oldiga kelsa, yo'q, men baribir xo'p osiyman, lekin baribir men ketmayman. Haydasa ham ketmayman. Desa, mana bu gohida insonni rahmini uyg'otishi mumkin. Shuning uchun osiy banda Alloh taologa duo qilganda
rahmat sifatini ortaga qo'yib duo qiladi. Va in kuntu ya zal afwi wal manni mujrima deb. Sen afu egasisan, minnat egasisan, lekin men mujrimman, jinoyatchiman. Boshqa ilojim yo'q, qayga boradi boshqa? Ulamolar aytishadiki, in asaytal makhluq tafirru minhu va in asaytalloh tafirru ilayhi. Agar mahluqqa osiy bo'lsang, undan qochasan. Chunki hamma mahluq ham yuqorida aytganimizdek oldiga borsa kechiravermaydi-da. Shuning uchun inson tabiiyki mahluqqa osiy bo'lsa undan qochadi. Lekin Allohga osiy bo'lsang, unga qarab qochasan. Boshqa boradigan joy yo'q. Butun koinot Allohniki, qayerga qochasan? Iloji yo'q, Allohga qarab qochasan. Ya'ni Allohga intilasan, boshqa chora yo'q. Umidni uzgan bilan foyda yo'q. Rahmanir Rohimni unutib bo'ldi, endi menga azabun alim degandan foyda yo'q. Fafirru ilalloh degan shuning uchun. Allohga qarab qochasizlar. Mahluqqa qarab qochish, rahmatdan umid uzishlikda foydasi yo'q. Allohning rahmati va rahmati vasi'at kulli shay deganda mana shuni o'z ichiga olgan, unutmanglar, hamma narsa qamrab turibdi. Hamma narsani Allohning rahmati qamragan. Alloh taolo arshni yaratgandagi holat. Arsh nima o'zi? Hadisda kelgan asarda ofisi hatihi maqol va hadis hasan bi majmu'i turuqi hasan hadis Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Mas samawati sab'u wal aradhina sab' fil kursiyyi illa ka halqatin mulqatin fil fulad." 7 osmon, 7 yer kursiy oldida, Allohning kursisi oldida xuddiki sahrodagi bir uzukdek bo'lib qoladi. 7 osmon, 7 yer. Katta bir sahroga uzuk tashagandek shu darajada kichik oldida. Wamal kursiyyu fil arshi illa ka hadhihi al halqa fil fulad. Endi kursi bo'lsa, arshni oldida mana shu sahrodagi uzukdek bo'lib qoladi. Ya'ni doira ichidagi nuqtadek ham bo'lmay ketadi yer va osmon. Arshni ichida. Bir kursiga bir uzukni tashlasangiz, shuni ichida bitta nuqta bo'lsa, osmon va yer shu nuqtachalik emas. Shunaqa bir tushuntirish uchun aytilgan hadisda arsh kattaligini. Butun borliqning ustidagi qubba, gumbazdek narsa bu arsh ya'ni. Hamma narsani qamrab turadi. Arshdan u yog'ida mahluq yo'q. Tamom, hammasi shuning ichida. Allohning huzuri. Endi shu arshga Alloh ko'tarilganligidagi oyatni qaraylik. Alloh alal arsh istavami? Yo'q. Al-Qohhar alal arsh istavami? Yo'q. Ar-Razzaq alal arsh istavami? Yo'q. Ar-Rahmanu alal arsh istava. Oyat shunaqa kelgan. Ya'ni butun shu koinotni qamrab turgan arsh, shu eng katta mahluq, shu bo'ladigan bo'lsa, hali yuqoridagi oyatni bir tushuntiryaptiki, rahmati vasi'at kulli shay degan oyat. Rahmatim hamma narsani qamragan degan oyatni tushuntiryapti. Shu arshni ustida Ar-Rahman bor. Buni ham qamragan ya'ni. Hamma narsani qamrab turibdi mana. Uluhiyati bilan emas, rahmati bilan qamrab turibdi. Rububiyati bilan emas, rahmati bilan qamrab turibdi. Ya'ni bu zo'ravonlik qilib qamrab turgani yo'q. O'tirib oladi. Haligi kursining ustiga, hozirgi zamon podshohlariga o'xshab, qahr bilan chiqib oladi kursiga. O'zi chiqqandan keyin ham qahr bilan o'tiradi. Va tushda ham qo'yib yubormaydi. Shu yopishib olib, uni majburlab olib tashlanadi. Lekin Alloh subhanahu va taolo o'zini arshga ko'tarilganligida Ar-Rohman degan. Ar-Rohmanu alal arsh istava, arshga ko'tarilishdan oldin ham Rohman edi. Ko'tarilganda ham rahmat bilan ko'tarildi. Ya'ni xuddi shunga o'xshagan bir oyat bor Qur'onda. 2-chi oyat: "Thumma istava alal arsh." Unda ham xuddi shunaqa ma'no keladi. So'ngra arshga ko'tarildi. Ya'ni kim bu yerda ko'tarilgan zot? Allohmi? Yoki Qohharmi? Kim? "Thumma istava alal arsh Ar-Rohman." Unda ham Rohman deydi. Farqi shuki, bu ikki oyat o'rtasida birinchi oyatda Rahmanni birinchi keltiryapti. Ar-Rohman alal arsh istava. Ikkinchi oyatda "Thumma istava alal arsh Ar-Rohman" deb Rohmanni istivodan keyin keltiryapti. Nega? Yuqoridagi ma'noki ba'zi dunyo tog'otlariga o'xshab
tilyoqlamalik qilib kursiga o'tirib oladi. O'zini bir qo'ydek yuvosh odam ko'rsatib kursiga chiqib oladi. Ana uning asl basharasi kursiga chiqib mulk qo'liga kirgandan keyin ko'rinadi kimligi. Odamlar laqillab yuraveradi ungacha. Yaxshi odam ekan deb. Haqiqiy boshqaruvni qo'liga oladi. Bu ko'rdik tarixda biz buni. Haqiqiy boshqaruv qo'liga kirgandan keyin asl basharasi ochiladi. Bu narsa hattoki insonlar ichida ham bor, uzoq ketmaylik tog'utlarda. Ha bir inson masalan uylanadi bir ayolga. Yalinadi, yolvoradi, yiladi, yuguradi. Olgandan keyin o'zi bilgan muomalasini qiladi. Rahmati yolg'on ekanligi keyin fosh bo'ladi. Ya'ni boshqaruv quliga kirgandan keyin fosh bo'ladi. Lekin Alloh subhanahu va taolo shunaqa zotki, arshga ko'tarilishdan oldin rahman bo'lgan bo'lsa, sizlarni aldab arshga ko'tarilgani yo'q, rahmanman deb. Summastava alal arsh, arshga istivo qilgandan keyin ham ar-rahman. Arshga chiqqandan keyin ham rahman o'zgargani yo'q. Agar ishonmasang, oyati davomini qarang, fas'al bihi xabira. Uzot haqida xabardor insonlardan so'rang ishonmasangiz. Ya'ni aldayotgani yo'q. Olimlardan so'rang. Fas'al bihi xabira, fas'al bihi ana shu olim, Alloh haqida xabardor bo'lgan insondan so'rang degan. Bu yerda katta bir ulamolarga manqaba borki, Allohning kimligini tanittirib turadi ummatga. Yolg'onchi emas. Allohning yer yuzidagi guvohlari deyiladi. Shuning uchun ham oyatda shahidalloh degan Alloh guvohlik berdi. Annahu la ilaha illahu o'zidan o'zga iloh yo'qligiga val malaika maloikalar guvohlik berdi. Xo'p, bular yuqoridagi zotlar. Bizni yerimizdan kim guvohlik berdi Allohga? Va ulul ilmi qoiman bil qist. Ahli ilmlar adolat bilan qoim turib guvohlik berdi. Shuning uchun ham aytayaptiki, Allohni arshga ko'tarilishdan oldin ham rahmonligi, ko'tarilgandan keyin ham rahmonligini tanimoqchi bo'lsang, fas'al bihi xabira. U zot haqida xabardorlardan so'ra mana. O'zini maqtab yotgani yo'q, so'ra xabardorlardan deb. Ana shu rahman degani. Mana shu zotni nomi bilan boshlaymiz biz. Bismillah ar-rahman ar-rahim deganda. Shuning uchun oyatda aytadi: "Va lahul hamdu fil ula val axira." Avvalu oxirida hamd uniki. Chunki avvalu oxirida rahman. Bu Allohni rahmati bo'ladigan bo'lsa, yuqorida Fotihaning boshiga qarasak, Alhamdulillahi robbil alamin deganda, olamlarning Robbisi ekanligi hamd bo'lsin deganda, Rahmanur Rahimlik sifatini keltirdi. Ya'ni insonlarga Allohning rububiyati desa bir qahhor zot, faqatgina qahr qiladigan. Haqiqatan Alloh qahhor, qahr qiladi, lekin faqat qahr qiladigan zot rububiyati xayoliga kelmasin insonlarda. Ar-Rahmanur Rahim zot. Bu inson Allohning rububiyatiga ishonib o'zini topshira olishligi uchun. Insonlar masalan bir insonni rububiyatiga, ya'ni boshqaruvga o'zini topshira oladi. Nega Allohni boshqaruvga o'zini topshira olmaydi? Ya'ni tavakkul qila olmaydi, chunki u zotni Rahman deb tanimagan, bilmaydi. Alloh o'zi haqida aytadi: "Fallohu khayrun hafiza." Mana oyatni qarang. Alloh fallohu khayrun hafiza. Eng yaxshi saqlovchidir. Eng yaxshi saqlovchi deganda. Ya'ni bu nima degani? Rububiyatini tushuntiryapti. Ya'ni boshqaruvchi eng yaxshi saqlab boshqaradi. Insonni ham, inson qilayotgan ishlarini ham hammasini eng yaxshi boshqaruvchi. Bu rububiyat degani. Lekin insonlarga shu Allohni boshqaruvi aytilsa, rububiyati aytilsa, insonlar baribir qo'rqadi, o'zini topshira olmaydi Allohga. Shuning uchun oyati davomida aytganki, va huwa arhamur rohimin. U zot rahimliklarning eng rahimlisi. Shunchaki saqlovchi, saqlaganda nima qilib saqlashi noma'lum bo'lgan shaxs emas. Va huwa arhamur rohimin. Saqlaydi, arhamur rohiminlik bilan saqlaydi. Bunda nimaga ishora bor? O'zini Allohga topshirib, Alloh meni saqlasin degan inson rububiyatga topshiradi o'zini. Ya'ni Allohga, Allohdan menga balo kelmaydi demaydi, rububiyatga topshiradi.
Endi agar unga Alloh tarbiya qilib balo jo'natsa, qo'rqmasinki, uni bir toqati yetmaydigan balo jo'natmaydi. Arhamur rohiminlik bilan unga bir musibat jo'natadi. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ga Allohni tanishtirganda aytganlar: "Ya g'ulam ihfazillaha yahfazuk." Ey bola, Allohni saqlagin, Alloh seni saqlaydi. Hududlarini saqlashlik ya'ni. Allohning rahmatini tushunishlikda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizga bir zarbul masal qildilar. G'azvatlardan birida bir ayol ko'rindi. Ayol asir olingan, bolasi boshqa joyga olib ketilgan, o'zi boshqa joyga olib ketilgan. Emiziklik bolasi bor edi. Haga ayol qayerda bir bolani ko'rsa, ushlab ko'ksiga bosib, emizib, "Mana shu meni bolam" deb turib olardi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam unga qarab turdilarda, "Mana shu ayol bolasini holovga tashlaydi hozir deb o'ylaysizlarmi?" dedilar. Tabiiyki yo'q, bu ayol begona bolani bolam deb olib bag'riga bosib yurdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Lallohu arham bi ibadihi min hadihi bi waladiha." Allohning bandalariga rahimliligi mana shuni farzandiga rahimliligidan da kuchli. Lekin o'z navbatida rahimliligi degani hech bir baloyi qazo jo'natmaydi degani emas. Rahim qilgani uchun jo'natadi o'sha baloni ham. Mu'min inson demak Allohdan balo kelsa rahmat kelyapti deb qabul qilish kerak. Nega menga balo jo'natding deb emas. Ar-Rahman ar-Rahim ma'nolari mana shular ba'zi ma'nolari bo'ladigan bo'lsa, keyingi oyatda Alloh taolo Malik yawmiddin degan. Malik yawmiddin qiyomat kunining podshohi deganda hisob kunining podshohi dedik. Bu ma'noga iymon keltirish dunyoda insonni xotirjam qiladi. Dunyoda inson xotirjam yashashligi uchun Malik yawmiddinga iymon keltirgan bo'lish kerak. Hozir odamlar birovning haqqidan ozroq yib ketsa, hayotga kelganligidan maqsad go'yoki shu haqqini olish. Ba'zi odamlar uni tergaydi ham shunga, "Haqqingni ol" deydi. Go'yoki bu odamlar Yawmiddinga iymon keltirmagan. Bu hamma haqqini oladigan dunyo emas bu dunyo. Shuni tushunib olish kerak. Odam baxtli yashayman desa, ozroq haqlardan ko'z yuma bilish kerak. Bu din kuni bor hali. Din ya'ni hisob degani. Shunchaki hisob emas, adolat bilan bo'lgan hisob. Adolat bilan hisob kitob bo'linadigan kun bor hali. O'sha kunda ham haqni olishga ozroq haq qoldirish kerak. Dunyodagina haqqini olavermaydi. Oysha radhiyallohu anha bir kuni o'g'rini so'kadi. La'anallohu sariq. La'natullohu ala sariq deb o'g'rini so'kadi. O'g'ri endi so'kishga haqli o'g'ri. Sariq Allohdan la'nati bo'lsin boshqalar so'kayotganlarida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki: "Ya Aisha, la tusabbihi an." Ey Aisha, buni gunohini muncha yengillatasan? Nimaga gunohini yengillatasan dedilar. Nega buni yengillatasan ishini? Ya'ni bu dunyodagina shu olib qolish kerak emas-ku. Insonlarimiz shunaqa hozir, qarz bo'lsa shu dunyoda olish kerak. Ol olmasa so'kib yurish kerak. Shu qolib ketmasin haqqim deydi. Oldi berdidami, boshqadami? Yoki er xotin bir-biriga muomalasida ham ko'p shunaqa. Ya'ni bir-biriga go'yoki haqqi o'tib ketishligi mumkinmasdek bir-biriga muomala qiladi. Aslida bu hisob dunyosi emas, hamma narsa to'liq olinadigan. Yawmiddin bor bizga, hisob kuni bor. Bu dunyo hisob kuni emas. O'sha kunda podshohi Malik Alloh bor. Shuni bilgan inson ozroq kecha biladi. Hamma narsasidan, ozroq obro'sidan ham kecha biladi. Insonlar haqoratlasa haqoratlasin, yawmiddin bor. Molidan ham ozroq kecha biladi. Yib ketsa ozroq yib ketsin ham, so'rayman, bermasa shu bilan endi umrim shu bilan o'tib orasidan yugurib unaqa qilmayman, yawmiddin bor. Huquqlarda ham xuddi shunday. Biroq menga haqimni ado qilsa yaxshi, ado qilmasa yawmiddin bor. Shuni tushunmagan odam dunyosini ham xarob qiladi shu hisobda huquqini orqasidan yugurib.
Ve bu hukukunu arkasından yürüp ahiretteki amel kılmazsan ahiretini hem harap kıladı. Ya müddinge varsa Allah ki önce senin hakkını ogen sen dünyada yiyilip yürüp hiç neyse kalmagen senge deydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kişinin cennetki kirip gitkende bir mene şu amel ulan kirip gitti degenler çünkü. Ya müddinge bugün işancı bile cennetki kirip gitken. Sizlerden aldığında ümmette bir insan vardı dediler. Her gün insan juda ko'p boshqa yaxshiliklari ham yo'q, lekin mu'min inson albatta. Alloh shuni jonini olganda nima amal qilding deydi. Hariga menda aytadiki, men ko'p bir amallar qilmaganman. Faqat bir amalimni bilaman. Men tijoratchi edim. Odamlarga qarzga ham narsa berardim. Naqdga ham berardim. Yigitlarni qarzlarni terib kelishga jo'natganimda agar borsanglar manoni puli bo'lsa bersin, puli bo'lmasa qo'yaveringlar, qachon bersa beradi derdim. Yoki kech bo'laveringlar derdim. La'allallohu ayyahu anna degan. Shoyat Alloh ham bizdan kech borsa degan. Bilganda o'zini noqisligini. Shuning uchun din kunini g'amini qilib dunyoda ba'zi huquqlardan voz kechgan. Alloh taolo aytadiki, men mana bu kunda kech borishga haqliman deydi. Hisob kuni mana shu. Shu sabab anagi inson gunohlari mag'firat qilinib jannatga kirgan. Din kuniga bo'lgan ishonchi. Dunyoda ham baxtli yashagan. Hamma narsani olish kerak emas 100%. Oxiratda ham mana shu amal uchun mana baxtli, saodatli insondan bo'lgan. Xususan er-xotin muomalasida Alloh taolo va la tansabul fadla baynakum degan. O'rtalaringda bir fazilatni unutmanglar. Hali adolatni unutmanglar, fazilatni unutmanglar. Ya'ni bunisi bunisiga ozroq haqqi o'tib ham ketish kerak, bunisini ham bunga haqqi ozroq o'tib ham ketaverish kerak. Hisob-kitob bilan bo'lmaydi. Ummuzar hadisida kelganidek, erini maqtaydi ayollar o'tirib hammas. Ummuzar shunda erini maqtaganda aytadi. Zawji inda xolafahid va in xoraja asid va la yasalu amma ahid. Meni erim uyga kirsa qoplon deydi. Uyga kirsa qoplon. Ya'ni qoplon shunaqa hayvonki, uyga kirsa timiskilanib yuravermaydi, hamma joyga burnini tiqib, mana nimaga bunaqa, mana nimaga bunaqa, mana nimaga bu yerda turibdi deb titkilavermaydi. Kiradi, yeydi, ichadi, uxlaydi, ishini bajaradi, chiqib ketadi. Ana shu qoplonning xususiyati. Inda xora fahid deydi. Kirsa qoplon. Va in xoraja asid deydi. Chiqsa sher. Ya'ni sherligini ko'chada qiladi, uyda emas. Uyda qoplonlik qiladi. Sherligini ko'chada qiladi. Odamlarga qiladi yoki ahli oilasining himoyasiga qiladi. Wala yasalu amma ahid. Bergan narsalardan hadib so'ravermaydi deydi. Ya'ni hamma narsani o'lchab beravermaydi degan. Bu hadisni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Oyisha onamizga aytib Ummu Zarni eri Abu Zar xotiniga shunday bo'lgan bo'lsa, men senga Abu Zardan da yaxshiman dedilar. Haqiqatda shunaqa bo'lgan Rasululloh siratiga qarasak. Bu nimadan kelib chiqadi? Inson ko'z yuma bilishligi, mana shunaqa haqlaridan. Nega shunday qilinmagan? Yo'q, bu meni haqqim degan narsadan qachon inson voz kecholadi? Yawmuddinga iymon bo'lsa. Lekin dunyoga kelib hamma narsani olib qo'ygan odam bo'lsa, bu odam bu narsalarni qila olmaydi hech qachon. Malik yawmiddin sifatini Alloh taolo keltirgandan keyin mana shu yerda insonning xohishlari, so'rovlari Allohga bo'lgan vasilalari tugab xohishi boshlanadi. Shuning uchun ham hadisi qudsiyda Alloh taolo aytgan qasam tus solata bayni va bayna abdi nisfayn. Qasam tus solat namozni men o'zim bilan bandam o'rtasida ikkiga bo'ldim degan. Namozni degandan maqsad Fotihani ya'ni. Fotihani namozda o'qish shu darajada farz bo'lgandan Alloh Fotihani namoz deb nomlagan. Qasam tus solat bayni va bayna abdi nisfayn deyapti. Namozni ya'ni Fotihani bandam bilan o'zim o'rtasida ikkiga bo'lganman. Iza qala abdi alhamdulillahi robbil alamin qala Alloh
hamidani abdi. Agar banda alhamdulillah robbil alamin desa Alloh taolo aytadi ki banda meni maqtadi deydi. Agar arrahmanir rahim desa Alloh aytadi ki asna alayya abdi. Banda menga sano aytdi deydi. Maqtov aytdi. Maliki yawmiddin desa Alloh aytadi ki majjidani abdi. Banda meni buyukladi deydi. Hisob kitob kunini podshohi deb meni buyukladi deydi. Demek mana bu yerda 3 oyat vasila deyiladi. Allohga duo qilishni hali boshlagani yo'q, bu kaliti xolos. Maqsad endi keladi. Duoda inson mana shunaqa Allohga yalinib yolvorishni o'rganish kerak. Bu narsalar hattoki duoda har xil Allohning sifatlarini o'rtaga qo'yib qo'shib Alloh bilan suhbatlashish, Alloh bilan suhbatni uzaytirishlik, inson bundan zerikmasligi kerak. Xuddiki bir yaxshi ko'rgan insoni bilan suhbatni uzun qilsa, vaqt o'tganini bilmay qoladi. Zerikmaydi inson. Alloh taolo Musa alayhissalom bilan gaplashgandagi holatini Qur'onda bizga qoldirgan. Musa alayhissalomga vahiy qilib, "Qola ma tilka bi yaminika ya Musa?" Qo'lingdagi nima u, ey Musa dedi. Musa alayhissalom qo'llarida asosi bo'ladi. "Va ma tilka bi yaminika ya Musa?" Musa alayhissalom aytadi, "Qola hiya asoya." Bu asoyim dedi. Shu bilan javob bo'ldimi aslida? Javob bo'ldi. Hiya asoya, javob bo'ldi. Lekin oyat davomini qarang. Atawakkau alayha, suyanaman dedi. Ya'ni kimdir aytishi mumkin-da, kim so'radi suyanish, suyanmasligini? Hozir ba'zi odamlar shunaqa, bir savolga uni manfaati deb bir kerakliroq va unga qo'shimcha qilib javobni berilsa, hali yoqmay qoladi. Unga shu faqat ha yoki yo'q deyish kerak. Boshqa gap qo'shmaslik kerak u yoki yani. Hiya asoya degan bilan javob bo'ldi, lekin hiya asoya atawakkau alayha suyanaman deydi. Aslida asoga suyanadi, hamma ham biladi. Nega aytgan? Xo'p, shu bilan ham kifoyalanmagan. Hiya asoya atawakkau alayha va ahushu biha ala ghanami. Aso bilan qo'ylarimga barg qoqib beraman. Bu nima kerak endi? Qo'yga barg qoqishlik aso bilan Alloh so'ramadi-ku. Bu nima deyiladi? Habib habibi bilan gaplashganda suhbatni uzaytirishni xohlaydi. U zerikmaydi suhbatdan. Insonlar shu darajada bir pastkash bo'lib ketganki, ikkita oyat ziyod kelib qolsa, yoqmaydi, uyqusi kelib qoladi. Ikkita ochiqcha hadis aytilsa, unga yoqmay qoladi. Bekorga ham gap sotib o'tiradi soatlar. Yoki bir latifani qo'yib bersa, eshitadi. Ikkita oyat ziyod kelsa, yoqmaydi. Endi shu bilan ham gap tugamagan. Ya asoya tawakka alayha suyanaman va ahushu fi haragonami qo'ylarimga barg qoqib beraman. Xo'p, bo'ldimi? Yo'q, valiya fiha ma'rif ukhra. Ya'ni boshqa ishlarim ham bor degan. Go'yoki hali ham harisman, sanasam sanab ketaveraman, gaplashaman. Alloh bilan gaplashishni xohlaydi. Yana boshqa hojatlarim ham bor degan. Bejizga qolmaydi Qur'on bizga bunaqa ertak kitob emas. Odam og'zini ochib, oyatlarni o'qib ketaveradi. Tadabbur qilish kerak har bir nuqtani. Shuning uchun Fotihani boshida inson duo qilishdan oldin mana shuncha gap o'tgan. Aslida Fotihadan maqsad ihdina sirotul mustaqim. Mana shu. To'g'ri yo'lga bizni hidoyat qil. Fotihani kindigi ana shu faqat. To'g'ri yo'lga hidoyat qil bizni. Shu bir og'iz gap uchun shuncha gap mana. Yuqorida o'tayotgan gaplar. Chunki bir insonlarda ham shunaqa gap bor-da. Odamga o'xshab eshikdan kelib bir narsani so'ramasdan, "O, ko'chaning naridan turib menga mana buni uzatib yubor" degan odamga tur yo'qol deydi. Oldin kelish kerak. Bir nimadir o'zini bir iltimosini taqdim qilish kerak. Shuning uchun inson ihdina deb Allohga bir narsani talab qilish hidoyat yana bu. Arzon narsa emas bu. Millionlagan insonlar mahrum bundan hozir. Shu hidoyatni so'rash uchun Allohga yaqinlashish kerak. Kimligini tanib olish kerak. Shu gaplar hammasi shu uchun kelgan. Maliki yawmiddin ana shuni bizga hisob kunining podshohi degandan keyin shuning uchun ham keyin asl maqsadga o'ta boshladi. Mana shu yerda bandani Allohga bo'lgan sanolari tugadi. Alloh taolo shuni aytdi. Fotihani o'zim bilan
Bandam o'rtasida ikkiga taqsimlaganman degan bosh qismi mana shu oyatgacha Allohga hammasi. Allohni hamd sanosi. Agar banda iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in desa, Alloh aytadiki, bu men bilan bandam o'rtasidagi narsa endi. Mushtarak haq ya'ni. Ibodat qiladi banda Allohga, uni evaziga Alloh bandaga madad beradi. Mushtarak haq bu. Hada bayni va bayna abdi degan shunchidan. Bu men bilan bandam o'rtasida. Endi bu gap tugagandan keyin keyingi ihdina sirotal mustaqimni sirotal ladina anta alayhim g'ayr mag'dubi alayhim va dollinni Alloh aytadiki bu bandamniki. Demek shu bizniki aslida, keragi bizga. Bu bandamniki deydi. Vali abdi ma sa'al. Ana endi bandamga so'raganini beraman deydi. Shungacha yo'q. Shu ma'nolarda tushunmasa, shu bosqichdan o'tmasa yo'q. Shuning uchun mana bu surani hozir millionlagan odamlar o'qiyapti. Zalolatga botib mushrik kofir bo'lib yurganlar ham o'qiyapti bularni. Suralarda o'qiyapti. Lekin mana shu ma'nolarni tushunmasdan o'qigan uchun ihdina siroto mustaqim unga ijobat qilinmaydi. Bir kunda 5 mahal namozda surasi ham. Shu ma'nolar hamd sanolar o'tgandan keyin inson mana Allohga yaqinlashadi. Shuning uchun ham qarang, iyyaka deb boshladi endi. Muhatob sig'asi bilan iyyaka, sengagina ibodat qilamiz deganda. Shu vaqtgacha inson Alloh taologa g'oyibona, g'oyib sig'asi gapirib turgandi. Allohga faqat huva zamir qaytib turgandi. Alloh, Rob, Rahman, Rahim, ya'ni huva Alloh, huva Rob, huva Rahman, huva Rahim, huva Malik degani. Hammasi g'oyib bo'lib turgandi. Lekin inson Alloh taologa mana shunaqangi munojat qilishi bilan yaqinlashadi. Bu nima bo'ladi? Keyin muhatobga aylanadi. Iyyaka deyolasiz. Shundagina. Ibn Abbos hadisida aytganlardek, ihfazillah tajidhu tujahak. Allohni saqlasang, shundagina ro'baringda topasan. To'g'ri kelib, ey Robbim deganda ro'parasidan chiqib, mana men deyavermaydi. Endi inson o'tgan darslarda iyyaka na'budu iyyaka nasta'in qisqacharoq bir ma'nolarga ishora qilib o'tdik. Ibodat qilganda ba'zilar g'ururlanib ketadi. Go'yoki Allohning haqqini ado qilib qo'yibman deb o'ylaydi. Haqiqatan tavhid banda zimmasidagi Allohning haqqi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlardek, "Atadri ma haqqulloh alal ibad?" Bandalar ustidagi Allohning haqqi nima bilasanmi deydi. Ungagina sig'inish, ya'ni tavhid. Lekin inson bu bilan o'ylamasinki, yuqorida surani boshda o'tgan ma'noni esdan chiqarmaslik kerak. Alhamdu lillah. Ibodat qilaylik, qilmaylik. Alhamdulillah, shundoq ham Allohniki. Shuning uchun iyyaka na'bud, sengagina ibodat qilamiz deb ba'zilar muvahhidman deyadi-yu. Shunaqa insonlarga go'yoki bir tanbihki, bu muvahhidlik bu kerlaydigan, g'ururlanadigan narsa emas. Iyyaka na'bud, iyyaka nasta'in, o Allohdan so'rab tur, muvahhidlikdi. Muvahhidman degan da'voing bilan yuravermaysan, muvahhid bo'lib qolib. Tinimsiz Allohdan bu muvahhidlikni so'rab turish kerak. Iyyaka nasta'in, ana shu muvahhid bo'lishda sendangina yordam so'raymiz. O'zimizcha bo'lib qolmaymiz ya'ni. Wasbir wama sabruka illa billah deganda ham xuddi shunday. Sabr qil. Xo'p, men sabrliman. Shu bilan sabrli bo'lib qoladimi? Men sabruka illa billah. Sabring Alloh bilan. Men shunaqaman deb inson ayta olmaydi hech narsada. Shuning uchun bir rivoyatda kelgan aslida hadis, faqat isnodida maqol bor hadis, man qala ana mu'min fa huwa kafir deyilgan. Kim kelib men mu'minman desa kofir degan. Qanday qilib men mu'minman, kofirman deyish kerak bunda? Yo'q. Men mu'minman deb og'iz to'ldirib aytadigan odam. Ya'ni ana shu istiomani unutadigan, Allohdan madad so'rashni unutib qo'yib kerilaydigan odam. Bu kofir degan. Va man qala ana alim fa huwa jahil. Kimki bo'l men olimman desa johil u degan. Nega? Inson chunki o'zining mohiyatini yo'qotib qo'ygan degan, kimligini tanimay qo'ygan. Istionani izdan chiqarganda shunaqa bo'ladi. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in degan bir duo bu Fotiha degan, sengagina ibodat qilamiz, sendangina madad so'raymiz degan narsa Malik yawmiddin deganlikdan keyin kelganligini qaraylik. Bu bildiradiki, siz din kuniga, hisob kuniga ishonchingiz komil bo'lishi uchun ibodat qilishingiz kerak.
Shunchaki iymon keltirib qo'yganingiz yetmaydi. Xuddi shunday insonni ibodatga undaydigan narsa din kuniga iymon keltirishligi. Bular bir-biriga bog'liq narsalar. Qachon nafsingizda agar ibodatga suskashlik sezsangiz, din kunini eslashingiz kerak. Shu insonni ibodatga undaydi. Bejizga Qur'onda Qur'on qiyomat alomatida dahshatlari, jannat, do'zax sifatlari bekorga kelmagan. Inson shunaqa yoqilg'isi tugab qolaveradi yo'lda yurganda. Ana endi unga ozuqa kerak, bu ozuqa din kunini eslash bilan bo'ladi. Qachon eslasa shundagina ibodatga o'ziga g'ayrat topadi. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in shu Malik yawmiddindan keyin kelgan mana. Mana shu Allohdan gina madad so'rayman degandan keyin ihdinas siratal mustaqim deyiladi. Bizni to'g'ri yo'lga hidoyat qilgin. Shuncha o'tgan masalalardan g'oya ana shu. Yuqoridagilar faqat vasila xolos. G'oya ana shu ihdinas siratal mustaqim. Bizni to'g'ri siratal mustaqimga hidoyatlagin. Dunyoga kelishdan g'oya shu o'zi chunki maqsad ana shu bo'ladi. Insonga hozir bir fursat berilsa. Bir duo qilish imkoning bor, nima so'raysan deyilsa, odamlar o'ylanib o'tiradi yoki ehtiyoji bo'lgan narsasini aytib yuboradi. Kimdir bir farzandiga bir narsa so'rab yuboradi, kimdir xotiniga, kimdir eriga, kimdir o'ziga, kimdir otasiga, kimdir onasiga, kimdir dunyosiga. Kimdir himmati balandroq bo'lsa ilm undan ham balandroq bo'lsa boshqa shahidlik masalan so'raveradi. Lekin bu ishlarning hammasi bir pul. Agar ihdinas siratal mustaqimni so'ramasangiz, shu ishlarni siratal mustaqim ustida bo'lmasa bu ishlar hammasi bir pul. Berilsa ham bu ishlar hech narsaga arzimaydi, yaroqsiz. Shuncha duo o'tgandan keyin keltirgan duoni o'rgatganligini qarang, duoni qilishda Allohni o'zi o'rgatgan. Nimani so'rash kerak? Birinchi o'rinda ihdinas siratal mustaqimni so'raydi, to'g'ri yo'l. Shunda bo'lsangiz, boshqasi zarar emas endi. Siratal mustaqim bu to'g'ri yo'l. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlardek, daraballohu siratal daraballohu masalan siratal mustaqima. Alloh siratul mustaqimga bir misol keltirgan. Biz buni siratul mustaqim nimaligini tushunishimiz uchun shu misolni yaxshi tushunib olishimiz kerak. Daraballohu masalan siratal mustaqima. To'g'ri yo'lni Rasululloh misolini aytadilar, Alloh shunaqa bir misol keltiradi. Bir to'g'ri yo'lni tasavvur qiling. Va ala jambatay sirati sur. Mana bu to'g'ri yo'lning ikki yoqasida devor bor, shuni tasavvur qiling. Ikki yoqada devor. Va alal abwab va fil abwab va fil sur abwab. Devorlarda eshiklar bor. Va alal abwabi suturun murxot. Eshiklarda esa osiltirilgan pardalar bor. Va ala babi sirot da'in yaqul ayyuhan nas udkhulu ila siratil mustaqim jami'an va la ta'wajju. Bu yo'lning boshida eshik oldida bir kishi chaqirib turadi. Ey insonlar, kiringlar to'g'ri yo'lga. Hammalaring qiyshaymasdan yuringlar deydi. Va ala babis sur da'in yaqul وَيْحَكَ لَا تَفْتَحْهُ فَإِنَّكِ إِنْ تَفْتَحْهُ تَرِجْهُ. Bu eshikni oldida bir chaqirib turgan inson bo'lsa, eshikning ustida ham bir chaqirib turgan inson bor, u aytadiki, وَيْحَكَ sen mana bu yo'lga kirganingda devor bor ikki chetida. U ikki devorda eshiklar bor, eshiklarga chiroyli qilib pardalar osilgan. Holinga voy bo'g'ur, bu pardalarga tegina ko'rma. Ocha ko'rma bular deydi. To'g'ri yo'lga kirgandan keyin. Agar ochsang kirasan. Tamom. Pardani ko'tardimi kiradi. Ana shu misolni tushunsak, endi buni haqiqatini bizga aytib berganlar. Siratul mustaqim bu tushunarlik, to'g'ri yo'l dunyodagi. Allohga eltadi. Siz siratul mustaqimni eshigidan kirdingiz degani dunyoga keldingiz degani.
Dünyaya kelganingizdan şu yo'lga tushdingiz. To'g'ri yo'lga tushdingiz. Kullu mavlud yulad alal fitra degani shu. Hamma bola fitrat ustida tug'iladi. Ana shu to'g'ri yo'l ustida tug'iladi. Eshikdan to'g'ri yo'lga kelib tushadi, qiyshiq yo'lga kelib tushmaydi. Shu tug'ilgan zahoti insonlarga bir kishi xitob qiladi. Ey insonlar, hammalaring kiringlar mana shu to'g'ri yo'lga. Qiyshaymasdan yuringlar degan. Bu Allohning kitobi degan. Inson tug'ilgandan Allohning kitobi mana hozir va nozir bizda. Jamiki hidoyatni ko'rsatibdi. Mana shu yo'ldan yurasizlar, qiyshaymanglar. Ajoyib bir nuqta bor. Chiqmanglar emas yo'ldan, shuni qarang. Yo'ldan chiqmanglar degan vala ta'vajju i'vijaj degani chiqish degani emas. I'vijaj degani shu yo'lda yurganda hali qiyshayib yuradi. Bir o'nga qarab qadam bosadi, bir chapga qarab qadam bosadi. Hali ichgan odamdek yuradi dovdirab. Ana shunaqa odam yiqiladi, uzoqqa bormaydi bu. To'g'ri yurish kerak, to'g'ri yo'l ustida to'g'ri yurish kerak. Chunki bu yo'l chetida devor bor, devorda eshiklar bor. O'shanga inson bir o'nga qadam tashab, bir chapga qadam tashab bu eshiklarga kirib ketib qolmaslik kerak. Qiyshaymasdan yuringlar deydi. O'tgan darsda biz misol keltirdik. Kirgan odam bir qarich qiyshayib yursa, oradan 10 yil o'tgandan keyin mutlaqo bu yo'lni eshigidan kirib, nariga tomonga chiqib ketgan bo'ladi. Qiyshaymasdan yur. Bu Allohning kitobi mana shuni o'rgatadi. Bu yo'lning ikki chetidagi devorlar esa Allohning hududlari deydi. Eshiklar esa Alloh harom qilgan ishlar. Eshiklar ustidagi pardalar esa shubhalik ishlar, makruhotlar. Demak, agar inson kelib shu shubhalik ishga qo'lda urgandan, ya'ni haromga olib boradigan, haromdan keyin uyuri had darajasidagi gunohga olib boradigan eshikka, munkarga botib ketaman deyishdan oldin Alloh parda tashlab qo'ygan. Toki shu ichkaridagi holatni ko'rib aldanib eshikka o'zini uravermasin deb parda tashlab qo'ygan. Agar kelib inson shuni qarab pardani ochaman desa, yana bir shaxs bor bu yerda, eshikni boshida turgan haligi gapni aytadi. Voy haka la taftahu. Fa innaki in taftahu tarijuhu. Holinga o'y bo'lsin, ochma deydi. Agar ochsang kirasan deydi. Bu kim bu? Va'izulloh fi qalbi kulli mu'minin. Rasululloh aytganlarki, har bir mu'minning qalbidagi Allohning mavizachisi. Qalb bu ya'ni. Har qanday shubhalik ishga birinchi qadam tashaganda Alloh insonga rahim qilib shu qalbni berib qo'yganki, qo'y shuni deb turadi. Lekin agar o'shanga osiylik qilib pardani ochdi degani, eshikni ochdi degani, eshikni ochdi degani sirotul mustaqimdan chiqdi degani. Ana shu sirotul mustaqimning misoli bo'ladi. Buni Rasululloh misol keltirganlar. Alloh subhanahu taolodan naql qilgan. Demak, bizda ikki narsa bor. Ikkalasini ham unutmasligimiz kerak. Qur'on umumiy bu hidoyatga boshlovchi. Va'izulloh va Allohning mavizasi har bir inson qalbidagi. Iymon bu ya'ni. Shu ikki narsa bo'ladi. Ana shu ikki narsani unutmasdan, qiyshaymasdan yurgan odam sirotul mustaqimni yura oladi. Shunga biz madadni endi Allohdan so'raymiz shuning uchun. Iyyaka nasta'in, sendagina madad so'raymiz. Ihdinas sirotul mustaqim, to'g'ri yo'lga bizni hidoyat qilgin. Lekin hidoyat ham ikki xil bo'ladi. Insonlar bir Alloh hidoyat qilsin deb yuraveradi. Ana shu Qur'on sizni to'g'ri yo'lni ko'rsatib qo'ygan hidoyat aslida. Siz kirdingiz yo'lga. Alloh hidoyat qilsa qilaman degan inson. Alloh hidoyat qilgan sizni shu yo'lga solib qo'ygan. Siz chiqqansiz. Ayb o'zingizda endi ya'ni. Shuning uchun ham Alloh taolo aytadi: "Va amma samudu fahadaynahum." Samudni biz hidoyat qildik. Samud halok bo'lib ketgan kofir qavm. Qanday hidoyat qiladi ular? Hidoyat qildik degani shu to'g'ri yo'lga ko'rsatib qo'ydik ularga. Mana shunaqa da'vo qolmasligi uchun ba'zilar aytayotgandek, Alloh hidoyat qilsa qilaman deydi. Alloh hidoyat qildik deyapti mana. Fastahabbul ama alal huda. Ular lekin ko'rlikni hidoyatdan afzal bildilar. Ko'rlikni tanladilar. Hidoyatni qo'yib. Demak, inson kiradi hidoyatga, Alloh bergan, lekin chiqib ketadi, ayb o'zida endi. Vallazina ihtadau zadahum huda va atahum taqvahum. Hidoyat usti yurganlarga esa yanada hidoyatni ziyoda qiladi, ularga taqvo beradi. Ihdina sirotul mustaqim deganda iyyaka na'budu undan oldin o'tdi. Bunda ham bir muhim ma'no bor. Inson hidoyatda turish uchun ibodat qilib turish kerak.
ibodatda turmagan inson hidoyatda turolmaydi hech qachon. Ibodat bu farz ibodatlar tushunarli. Xo'jinchi ibodatda turmagan inson. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo nafl ibodatlar haqida aytadi. Hadis qudsiyda "Va la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba." Bandam menga nafl ishlar bilan yaqinlashaveradi, hatto uni yaxshi ko'rib qolaman deydi. Mana shu kerak bizga. Agar Alloh yaxshi ko'rsa, Sirotul Mustaqim sizniki degani. Lekin Alloh qachon sizni yaxshi ko'rar ekan? Nafl ibodatlarni ko'paytirish bilan. Fayda ahbabtu deydi shuning uchun ham. Agar bandani yaxshi ko'rsam, eshitadigan quloqi bo'laman deydi. Ko'radigan ko'zi bo'laman, yuradigan oyog'i bo'laman, ushlaydigan qo'li bo'laman deydi. Nima degani bu? Ya'ni faqat Alloh rozi qilganini eshitadi. Alloh rozi qilganini ko'radi. Alloh rozi qilgan joyga yuradi, qo'lini ham Alloh rozi qilgan narsaga ishlatadi. Agar shunaqa bandaga aylansa inson, endi mana bu toza bandalarga aylanadi. Endi Allohni o'zi uni tavalli qiladi. Buni o'sha muxlasinlik deyiladi. Ya'ni Alloh bandaga ixlos qo'yishligi deyiladi. Keyin bu bandani Alloh ma'siyatlardan to'sib qoladi. Banda yursa ham Alloh qutqaradi. Hattoki xohish bo'lsa ham Alloh uni qutqaradi. Bo'lmasam qo'yib yuboradi, chunki yaxshi ko'rmaydi. Shu botqoqqa qaratib qo'yib yuboradi. Demak, shu darajaga erishish uchun La yazal abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil degan narsani qilish kerak. La yazal, ya'ni nafllar bilan azali bo'lish kerak. Nafl ibodatlarni ko'p qilish kerak. Shunda Alloh muhabbat qo'yadi. Endi Alloh hidoyat qilgan kishilar kimlar ular deganda insonga qudva kerak. Alloh sari bo'lgan yo'lda insonga g'oya kerak. Hamma ishga kirgan insonga g'oya kerak. G'oyasiz yurgan inson uzoqqa bormaydi. Har qanaqa ishda ham. Ilmga kirgan inson ham ilmni ortida bir g'oyasi turish kerak. Shu g'oyada o'ziga o'rnak bir odam qo'yib olish kerak. Masalan, ilmga kirdi bir inson, o'qimoqchi. Masalan, kimga o'xshamoqchi? Kimdek bir olim bo'lmoqchi? Bitta g'oyasi bo'lish kerak. G'oyaga qarab amal qilgan insongina yutuqqa erisha oladi. Shuning uchun Alloh taolo Sirotul Mustaqimni bizga keltirganda biz o'zimizni bu yo'lda yolg'iz his qilmasligimiz kerak va bu yo'lda bizdan oldin bosib o'tganlar bor. O'shalarga o'xshashga harakat qilishimiz kerak. Shuning uchun bu yo'lni Alloh o'shalarga izofa qilgan. Sirotul ladina an'amta alayhim. Sen ne'mat bergan zotlarning yo'li bu degan. O'sha yo'lga bizni hidoyat qilgan. Shuning uchun Sirotul Mustaqimda turgan inson bir o'zi bo'lsa ham bu yolg'iz deyilmaydi. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu aytganlar: "Antal jamoa walau kunta wahdak." Sen agar yolg'iz bo'lsang ham sen jamoatsan degan. Agar Sirotul Mustaqimni bo'lsang. Nega? Chunki birinchi sen yurgan yo'l emas bu. In'om qilingan kishilar zotlar yurib o'tgan bu yo'ldan. Sen jamoatsan, bitta o'zing bo'lsang ham. Har bir insonga bir quvvat beradi. Butun dunyo qarshi bo'lsa ham unga bu endi hech narsa parvo qilmaydi, yuraveradi. Bosib o'tilgan yo'l bu. Shuni bizga eslatgan Sirotul ladina an'amta alayhim. Kim ular in'om qilingan kishilar? Boshqa bir oyatda aytadi: "Man yuti'illahi var rasul" kim Alloh rasuliga itoat qilsa, "fa ulaika ma'allazina an'ama Allohu alayhim". O'shalar Alloh in'om qilgan kishilar bilan birgadir. Alloh rasuliga itoat demak, Alloh ne'mat bergan kishilar. Dunyo bergan kishilar emas ular. Alloh rasuliga itoat qilib o'tgan kishilar. Faulayka ma'allazina an'ama Allohu alayhim ular kim minan nabiyin payg'ambarlardan iborat kishilar vas-siddiqin siddiqlardan iborat kishilar vash-shuhada shahidlar vas-solihin solih kishilar ana shular bilan birga o'shalar Sirotul Mustaqimni bosib o'tgan bizning salaflarimiz bo'ladi biz ana shuni so'raymiz Sirotul ladina an'amta alayhim degan buni so'ragandan keyin endi ko'p hozirgi kundagi muammolarda bir javobi chiqadi mana g'ayril mag'dubi alayhim valadollin degan oyatdan. Hidoyat kelgandan keyin insonlar ajraladi, shuni tushunishimiz kerak. Hech qachon hidoyat bilan zalolat qorishib yashab yurmaydi. Yo birlashadi hidoyat ustida, yo ajraladi. Shuning uchun hidoyat kelgandan keyin firqa chiqayotgan bo'lsa bu hidoyatda ayb emas. Firqa zalolat insonlarga o'rnashib ketganligining aybi. Alloh taolo oyatda shuni aytgan: "Ma kana Alloh
Hiç kaçan Allah koyup koymaydı. مَا كَانَ اللّٰهُ لِيَذَرَ الْمُؤْمِنِينَ عَلَى مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ Allah müminlerde şu halece taşıp koymaydı. O ayeti karayın. مَا كَانَ اللّٰهُ لِيَذَرَ الْمُؤْمِنِينَ deyip kafirlerde etken yok. Müminler, yani biz cinsimiz şunu hem Allah uz halge koyup koymaydı. İman keltirdim degenden ki. Ne makaladı? حَتَّى يَمِيزَ الْخَب۪يسَ مِنَ الطَّيِّبِ Habisini bulmak için, yakışsızdan acil etmek için koymaydı. Ha demek mümin ben degen bilen iş bitmeydi. Ha hammamız müminimiz o doğradı bazı adamlar. Bunaka natoğru gaye bu. Habisi var şu müminin, tayyibi var. Acil etmek için koymaydı o sıkalıge. Bu acil etmedi. مَا كَنَ اللّٰهِ لِيَذَرَ الْمُؤْمِنِينَ عَلَى مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ Şu halde içe taşıp koymaydı. حَتَّى يَمِيزَ الْخَب۪يسَ مِنَ الطَّيِّبِ Yakışsızın yamanından acil etmek için. Yani bu Sirat-ı Müstakim kiygenden kiyle bunun üstü turgan adamını hiç kaçan batıl bilen birleştirip olmayıdı. Şunun için ayette etken ki Sirat-ı Müstakim kildi, şimdi insanlar acırladı. Gayril mağzubi aleyhim. Bir türlülük insanlar var ki mağzubuna aleyhim insanlar buladı. Allah tamamından gazap kılıngan insanlar. Bunlar haktı bilgen. Çünkü kanamazsan kayserlik iken, asilik iken insanlar. Bunlar Yahudlardan bir nazifesi bugün insanlar buladı. Bunlar haktı bilerdi. يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاهُمْ Bolasını tanıgandek tanırdı. Yani şunga qaramasdan kafir bo'ldi. Bular mag'dubun alayhim g'azab ularga. İkinci toifa borki johilona haqqi qarshi chiqadi, bilmaydi o'zi. Hech vaqoni bilmasdan turib qarshi chiqadi.